Sizlarda ham bo'lganmi? Kompyuterxonaga kirardik, tomosha qilib o'tirardik. Bitta kompyuterxonani egasi bo'ladi, ko't. U haydab chiqadi. "Bor, yo'qol! Tomosha qilaverasanmi? Pulim bo'lmasa, блядь, tomosha qilaman-da, yo'q, bro. Puli yo'q jalab, tomosha qilaman." Keyin haligi akaga endi o'zini puliga 40 so'mga o'tirib o'ynayotgan, "Брат, ha, general o'ynang." Hali, брат, GTA o'ynayapti. Super GTA, super GTA bo'ladi. Bunday "Bilmayman" desa, "Kiring, o'rgataman." Пиздец. Ебан bo'lganmiz. Shunday kompyuterxonadan o'zi hozir kirdim. Yorug', quyosh charaqlab turibdi. Hozir kirdim. Kompyuterxonaga shunday kirdim. Ozgina bitta катка ko'rdimda. O'ynadimmi? Yo'q, o'ynamadim, pulim yo'q edi. Shunday kirdim. Hali катка ni tomosha qilib o'tiribman. И tashqariga bitta chiqsam, qop qorong'i bo'lib ketgan. Xufton bo'lib ketganda. Пиздец, qorong'i tushib ketibdi. Ayam bilsa itaradi deyapman, yuguryapman, короче, uyga qarab. Yo'q, baribir ham boruvdim so'kishdi. И ba'zida so'kadi ya deb sekin borib ko'rasan. Yomon tez o'tardi o'sha payt kuch. Lop etib kechqurun tushib qoladi.